Assalomu alaykum. San'atga mehri baland aziz teletomoshabinlar. Büyük taqdirlar ko'rsatuvi yana xonadoningiz mehmoni. Azal-azaldan Marg'ilon shahri san'atkorlarga, hunarmandlarga dong'i tanilgan shahar hisoblanadi. Bunga misol Jo'raxon Sultonov, Namirjon Uzoqov, Saodat Qabulova va usta olim Komilovlardir. Bugungi ko'rsatuvimizni biz o'zbek milliy san'atimizni darg'asi O'zbekiston xalq hofizi Ma'murjon Uzoqovga bag'ishladik. Şundaq turasam mi yosh boshing bilan har yerda yolg'iz yurasam imekli kilol ko'chasidan o'tmaganim Aşkına yerdin Ah yürlü kaldar kalan Aşkına yerdin Her yana barar Çağıma yoldaş güne girdin Min vada kılıp Birge vapa kılma gelin Kılma Asli mekanın Yanımlı bir ay İç dükkanını Kayda kurursan Ay Fırsatımız mehmonları bilen sizlerini tanıştıracak. Pedagogika fanlar nomzodi, Farg'ona davlat universiteti dotsenti Imiyamin aka Qirg'izov. Ustozimiz Ma'murjon Uzoqovning farzandlari Hasanboy aka Uzoqov. Xush kelibsizlar. Ustoz, siz ham o'zingizni ijod yo'lingizda ustoz Ma'murjon Uzoqovni bilan birga bir davrada bir sahnalarda ustozni konsertlarda qatnashi sizga nasib etgan. Shuning uchun ustoz Ma'murjon Uzoqov ijodi va hayoti haqida so'zlab bersangiz. Avvalo ko'rsatuvning nomi buyuk taqdirlar deb belgilanishi juda bir maqsadga muvofiq. Mana shunaqangi buyuk ustozlarni, san'at darg'alarini o'sha Alloh taolo tomonidan muayyan bir ijod bilan, ovoz bilan, soz bilan taqdirlanganligiga bir ishora. Ishoraki mana hozir 21-asrni 20-yillarida hayot kechirar ekanmiz, san'atimiz sohasida ana shu buyuk taqdirlarni o'zini o'rni, o'zini ovozi, o'zini sozi juda ham bir el tomonidan, xalqimiz tomonidan shunaqangi bir qadriy bir sohaga aylandı ki ana shu xalqimizni ma'naviy ehtiyojiga bo'lgan bir so'rovlariga mana shu ko'rsatuvimiz labbay deb javob bera oladi.
dahilisi. Çünkü Mamucan Uzaqovun avazlarını indi mənə halkımız etiraf etişkən Mamucan Uzaqovun avazı bu Davudi avaz sahibi, Davudi avaz egəsi deyən bir yararlıqqa sazavar bu gönlər. Rivayətlərə görə Davud Aleyhisselam'a Allah Teala tamamından şunaqa bir əcayib avaz və ahang yönəlişini bergən ekən ki, o kişi küyləgənlərdə oşa vadidə tağlar, dərəxtlər, tababət aləmi, sular, varın ki bütün canzad pərrəndəyi dərəndələr ki, rahatlanan ekənlər. Ənə şunu halkımız tarixi bir əliyi mahiyyətini çukur əngləgən halda Məmircan Əkəni avazları ki, şunu əkən gibi yarlıq etrafını bildirişkən. Yani ustaz, biz mesela tarihi mənbələrdən işitgənmiz ki, ustaz Mamucan Uzaqov, dəsəvvəl Məhməd Baba Sattarı, Qaldabay hafızlardan şu əşüləçilik məharətini və Xəsən Qarıdan dutar çəliş, saz çəliş qüqidlərini orgəngənə gəldi. Şu haqı deyən bir gəp edirsəniz. Əlbəttə, biz indi üçü bilən səhnədə bir vasıta bölgə fəaliyyət alıb varməyən bu seyxəm. Ləkin qayırda qandı konsertləri bu seyxəm, çünki iştiyaq bilən kelərdik. Kelib, şu can dilimiz bilən uxşunan avazlarını işlərdik. Ənəşi konsertlərdə, Bram Mərtəb körməyəmiz ki, qollərdə saz bilən çıxıb əşüləki gəllərini. Arqalarda Muhammed Can Mirzayev, Əbülqasım Töyçiyib, digən şu əliqi, yanıdəki Şirikləri bilən bütün 2-3 saat davamında qollərdə pətniz, yaqımızda qollərin üçün deyə əliqə ritmə müasiləb küylər edilər. Ənə şu cəhətdən halkımızda bir nümə var ki, Mamircan Uzaqov Brant Çalqonu örgən məqənəkəndə dedikən bir nümə barəyində, səval var. Ləkin, eşitişimizcə, Mamircan Əkə üstadımız şu Qoşuqını, mətnini, avala şu qəzəlinin mahiyyətini çukur əngləgənlərdən ki, qəzəl şu özlərinin nümələrə, keyfiyyətlərə, mask gələrə də şündə ilanda ilanıq türgən dütarını alıb, dütarda çəkin o şu qəzəlinin axangini yərətə qoşuləgənlər. Və ələ şu demək axangini, üstaz Muhammedcan Mirzayev ki, mənə şu Mən məqul bu qaldı, bu yolda bir körünçi deyən bir əli işarə bilən bir icat qılış gəmələr. Mənə ustaz, hazır ki, mənə məşə yaş icatkar sənətkə qızıqqan bizdə şagirdlər, mənə şagirdlər izgə mən şunu yəpən ki, saz çalıb qoşuq küyləgən xafız bu əlbəttə özgə bir yardan bələdi. Saz bilən, saz çalıb, qoşuq yaratılsə, bu yəni bir çıraylı bir əsər bələdi. Mənə yenə hazır üstad Mamucan Uzaqovun tarixi mənbələrdə qoşuqçılıkə, sənətkə kirib gelişlərədə əvvəla səyillərdə, ki mənə istirahat bağdəgi konsertlərdə qətnəşib, özlərinin avazları xalqa mənzur bolib, üstad mənə Yusufcan Qızıq Şəkərcanov, Cönəxanəkə Sultanovlərinin nəzərəkə çüşüb, əncə xalqdı qalbədən cəy agənlərdən ki, biz eşitgənimiz ustaz Taşkengə yol agənlər. Və Taşkeng şəxrədə Mokumi namıdəki musiqəli dramma teatrədə aktorlik və xanəndəlik sahəsdə işləgərlər. Mənə biz eşitgənimiz Xəsən Bəyəkə şu Mokumi teatrədə ustaz Mamucan Uzaqov Tahir və Zuhra spektaklidə Tahir rolunu icra etkənə gəllər. Şu torusda bir suqbəlləsək. Avalan var, mənə şu ustazlərdə icat yolunu hazır ki, gündə yaş, usb ilə etkən sənət yarğaları ki, iştiriş üçün bu əsas bol edigən iştirişin təşkil qəllər üçün sizlərə qəttə rəhmət. Bu iştiriş ki, Taşkin şəhərdə yaşaydıqan, yaşayıb da ailəsi, nə bir fərzdənlərimə hazır ağırlar ətinç. Mənə egzək sindim Zuhraxan, hazır
pandemiya sharoiti munosabat bilan karantin cheklovlariga amal qilgan holda Toshkentdan yetib kelish imkoniyati bo'lmadi. Buning uchun o'z uzrini aytib kecha telefon orqali, lekin qalban mana shu bugungi Farg'ona vodiysida Ruxsor televiziyasi tomonidan tashkil etilgan viloyat hokimligi, Farg'ona viloyat madaniyat bo'limi boshqarmasi tomonidan tashkil etilgan bugungi bo'layotgan suhbatga Toshkentda bo'lsam ham qalban o'sha yerda ishtirok etgandek his qilaman, mana uzrimni aytib qo'yasan deyildi. Endi bugungi dadamlarda to'g'risida ijod yo'llari to'g'risida suhbat bo'ladigan bo'lsa, haqiqatda o'sha 1939-yilda respublikada juda katta o'zbek xalqini kuchi bilan, mehnati bilan, hech qanday texnika vositasisiz 45 kunda bütün vodiyga bo'ylab qo'l kuchi bilan qazilgan Farg'ona kanalida ishtirok etib, el nazariga tushib qilgan mehnatlarida, mehnatlari uchun 1939-yilda o'sha paytda bularga Jarohon Sultonov hammamizni uzoqlar qatorida O'zbekiston xalq qobizi unvoni berilgan. Ana shunda 1940-yillardan keyin Toshkentda Muqimiy teatri tashkil etilgan bo'lib, bu Muqimiy teatriga büyük bastakor To'xtasin Jalilov badiiy rahbar bo'lib tayinlanganda viloyatlardan ana shunaqangi elni nazariga tushgan san'atkorlarni Toshkent shahriga yig'ishgan. Ana shunda dadam rahmatlik Jarohon Sultan bilan birgalikda Muqimiy teatriga ishga qabul qilingan va bu o'sha Toshkentdagi Muqimiy teatrida dadamlarga Tohir Zuhra spektaklidagi boshqa rollar qatorida Tohir Zuhra rolini berishgan. Bunda To'xtasin Jalilov dadamlarda o'sha paytda jarchi rolidagi aytilgan ashullarni eshitib turib dadamni jarangdor ovozlari, o'sha Tohir Zuhradagi Tohir ariyasini dadamni ovozlariga mos shuni his qilgan holda Tohir rolini bergan. Ana shu davrda yurganda To'xtasin Jalilov 1945-50-yillarda O'zbek davlat estradasi tashkil bo'lgan respublikada, ana shunda davlat hukumati tomonidan Usmon Yusupovning taklifi hamda tavsiyasi bilan dadamlarda Ma'murjon Uzoqovni alohida yakkaxon hofiz sifatida O'zbek davlat estradasiga taklif qilishgan. Ana shu joyda dadam rahmatlik o'zlarini yo'llari bilan yangi ashillarda aytib boshlashgan va o'sha yerda bastakor Muhammadjon Mirzayev bilan birga ijod yo'llarini boshlashib, ana shunda elni nazariga tushgan. To'xtasin Jalilovning xotiralaridan yozma manbalarda keltiriladiki, o'sha paytlarda 50-yillarda urushdan keyingi yillar bo'lgan. O'rta Osiyoda Qirg'iziston Respublikasi, Tojikiston, Turkmaniston respublikalariga O'zbekiston san'atkorlarini gastrol safarlari uyushtirilar ekan. Ana shunda juda ham bularda nimani ansambllariga bo'lgan talab shunchalik ko'payib ketganki, bularga vaqt yetmagan xolos. Shunaqangi aholini, xalqni tilidan joy olgan qo'shiqlarni aytishgan. Bularni aytishining sababi asosan biz eshitib ko'ramiz, nihoyatda bir ashullari shunaqangi ustoz aytmoqchi ovozlarining tiniqligi, jarangdorligi, qo'shiqlardagi bu benuqsonlik, xalqqa yetib borishlik, umr boqiyligi ana shu dadamlarda Davudiy ovoz sohibi bo'lib o'zlarining yo'llarida aytganlarini bilaman. Mana bu ashullardan misol qilsak, Feruz qo'shiqlari, To'lqin, Esabo ashullarini eshitganingizda shunaqangi bir avjini ko'rib yayraysizki, bu ovozda haqiqatda Davudiy ovoz sohibi. Mana hozir biz aytamiz, O'zbekiston xalq hofizi Ma'murjon Uzoqov deyilganda, bu top ma'noda bular xalqni hofizi edi. Oh.
Dedem rahmetli halk hafızı bu galeri üçün ham hiç kaçan biz yaşlıgımızda ben şu Toshkentdan 61 yılı Toshkentdan Marg'ilonga ko'chib kelgan paytlarimizda hovlimizda tomorqaga suv ochish kerak bo'lsa dadam o'zlari birga yurardilar. Biz yonlarda 13 yosh bola yurardik. Shunda yo'llardan oldilarimizdan kelayotgan hamshaharlar bo'ladimi, qo'shnilarimiz bo'ladimi? Shu endi o'sha paytda ma'muriy uzoqib ildi nazarga tushgan inson shu odamni qo'lini olib bir ko'rishib baxt ular uchun ko'rishib kelishsa dadam rahmatli ularni hech qachon beparvo qilmasdilar, beparvo turmasdilar. O'shalarni xuddi qadrdondek quchoqlashib ko'rishib, ularni ko'nglini olib, ular bilan hazrat mutoyiba qilib yurganlarini ko'p eslayman. Dadam rahmatli qo'shiq aytish bilan birgalikda shu askiya so'z o'yinlari bizni Marlonda askiya rivojlangani uchun ham konsertlarda asosan ikinci bo'limda dadam olib borardi. Bitta ashula aytganlarida 20 ta 25 ta ashula aytilardi. Albatta ularning ashulasi jonli ijro bo'lgan uchun, baland pardali bo'lgan uchun odam charchaydi, boshqa qiladi. Shunda 5 minut 4 minut askiya bilan shug'ullanishardi. Men aytamanki, shuning uchun bu kishining shu soddadilliklari, kamtariklari odamlarda qalbida joy olganligi uchun ham hozirgacha xonadonimizga shu dadamlarni yo'qlab boshqa oblastlardan oqsoqollar nevarasini yetalab kelishadi. 3-4 yil bo'ldi. Bir Qashqadaryoni Kitob tumanidan bir mo'ysafet 80 dan o'tgan mo'ysafet chevralarini yetalab ketdi. 10 yashar, 8 yashar. Men yoshligimda kelganman shu xonadonga. Dadam bilan birga kelganimda yoshidik ancha. Mana hozir endi nevara chevralarimni olib kelyapman shu xonadonda shu inson men uzun uzoq qilib yashagan deb ashlarni aytaman. Bu insonni mana shu qo'shiq aytish bilan birga insoniylik hislatlari haqida gapirib qabristonga borishadi. Qabristonda uchun ruhlariga duo pota qilishib ketishadi. Men shundan xursand bo'lamanki, bu insonni farzandi bo'lish biz uchun qanchalik ham mas'uliyat beradi, ham g'urur beradi-da. Endi ustoz bir narsaga to'xtasak, hozir mana Hasan bo'y aka ustoz Mamurjon Uzoqovni shu ijodlari haqida gapirdilar. Kelinglar hozir so'zni bizni taniqlik Marg'ilon san'atkorlaridan madaniyat xodimi Hakimjon aka Qurbonov bilan ham suhbatimiz bo'lgan. Kelar shu suhbatni hozir teletomoshabinlarga havola etsak. Ovozli bo'lishib bular yana juda 30-40 yil bilan hamkorlikda bo'lishgan bilan. O'sha 28 yilda tashkil bo'lgan teatr hozir Farg'ona teatri o'sha asosida Farg'ona teatri tashkil bo'lgan. Demak, shu Farg'ona teatrini tashkil bo'lishda ham Ma'murjon Uzoqov katta ishlari bo'lgan. Ma'murjon Uzoqov bu Marg'ilon kosiblar shahri. O'sha paytlarda bo'z to'qilar ekan. Har bir xonadonda o'zining do'koni bo'lar ekan, uni to'lar ekan, to'laydigan do'kon bo'lar ekan. Bu kosibchilikda to'qilgan narsadan to'qilib, u ashla aytib xirgoyi qilmasdan to'qishmasa ekan ular. Har bir kosib kim bo'lsa u xirgoy. Uni haliga chaqiraychi qur, o'sha ashla ritm buzilmaydi, chaqiraychi qur. O'shanda usulda xirgoy qilishar. Bo'lmasa bu qildan qo'rg'on yasash oson emas. O'shana xirgoy qilib. Shu uyda uzoq bo'zchini o'g'li bo'lgan Ma'murjon aka. Uzoq bo'zchini onalari ham bu kishi doira cho'nib labar aytib ayol ekanlar, labar aytganlar o'zbekcha o'sha paytda o'sha ittifoqo uylarda haligi bo'z to'qiyotib ovoz balatda ashula aytvoribdilar. Ittifoqo shu paytda Jo'raxon aka, Yusufjon qizi o'qchi tomonga bir to'yga ketishayotgan bo'lib, o'sha yerda ovozini eshitib, mamlakani ovozini to'xtab qolishadi. To'xtab qolishadi har joyda. To'xtashib, lekin haliyib Ma'murjon akani kirishib ko'rishadi. O'shandan boshlab, o'sha yerdan obsib ketib, Jo'raxon aka o'zlari shoketga, o'sha yerdan bo'z to'qayotgan joylardan Ma'murjon akani obsib ketgan ekanlar. Jo'raxon aka. Ma'murjon Uzoqov bitta narsani orzu qilgan ekan, shu jon berishda ham shu ashula aytib tursam degan ekan. Shu orzusini Alloh berdi, shu talabini Alloh berdi. Umr bo'yi xalqqa ko'yladi. Umr bo'yi ko'yladi. Ko'ylab turib jon taslim qildi. Ko'ylab turib jon taslim qildi.
işni ben unutmuşum el dildar din eğilmesin. Halimem berbadır vesigeyi itmey bir güne mehrimi ne yüzdü. Marg'ilonda meni ustozim Qayimdada Eshmatov o'tganlar. Doira sozini juda usta sozandasi bo'lganlar. Shu Qayimdada Eshmatov bizga shu doira usullarini o'rgatishdan tashqari shu Jo'rahon aka Sultonov, Ma'mjon aka Uzoqovlarni tarbiyaviy tomonlarini ham bizga gapirardilar. Shunda ustoz aytardilarki, Ma'mjon aka Uzoqov mesela ustoz Jo'rahon aka Sultonov. Umuman mana shu san'at darg'alarini eng avvalambor ularning yutug'i ularning tarbiyaviy madaniyati bo'lgan. Bular har bir xoh u san'atkor bo'lsin, xoh u hunarmand bo'lsin. Har qanaqa soha odami bilan ochiq ko'ngillikda, yorug' yuzlikda gaplashardi. Ularning yutug'i eng katta yutug'i shunda bo'lgan. Bular xalqning ichida bo'lgan. Masalan biz eshitganmiz, ustoz Ma'murjon Uzoqov mana hozir Hasanboy aka ta'kidlab o'tib ketdilar. Mana o'sha eshigining tagidagi tomorqa bo'lsalar, o'zlari o'sha yerga chiqib dehqonchilik qilganlar misol. Men O'zbekistonning buyuk hofiziman degan kibr bu ustozlarda bo'lmagan. Bular masalan, yana Hasanboy aka gaplarini ilova qilib o'tib ketaman. Bir odam o'tib ketayotgan bo'lib, mana o'zlari aytib berganlar biz suhbatimizda ikki og'iz Ma'murjon aka siz bilan bir gaplashgim keluv desalar, har qanaqa holatda shu o'tib ketayotgan yo'lovchi bilan to'xtab, shu odam bilan 5-10 daqiqa gaplashib, shu odamni ko'nglini olgan ustozlardan deb o'ylayman men aka. Mana shu xizmatlarini xalq ulug'lagan holatda bitta gaplari bor ekan ustozni. Men ma'mur edim. Meni xalqim meni Ma'murjon Uzoqov qildi. Deb shu bir shunaqa bir gapni ta'kidlagan ekanlar. Ustozlardan eshitgan o'g'itlarimiz. Shuning uchun men o'ylaymanki, mana hozir ustoz aytib o'tdilar, O'zbekiston xalq hofizi unvonlari. Mana muhtaram prezidentimizni 2000-yil ustozga buyuk xizmatlari uchun ordeni bilan taqdirlanganlari. 1997-yilda mana ustoz san'atkorlar Jo'rahon Sultonov, Ma'murjon Uzoqovlarni ko'rik tanlovi tashkil etildi. Bu ko'rik tanlovda juda ham ko'p talentlar yuzaga chiqib xalqimizga tanildi. Men bunga misol qilib Orol Mirzo Safarovni aytishim mumkin. Men bunga misol qilib aka-uka Muhsin Bek va Yahyobek Mo'minovlarni aytishim va hokazo juda ko'p yosh ijod ahli shu ko'rik tanlov orqasidan elga xalqqa tanildi. Birinchi ko'rik tanlovi bo'lganda men ham shu qo'limda diktofon bilan mehmonlardan kelayotgan tinglovchilardan boringki ustozlardan shu intervyu olishga sazovor bo'lganman. Jumladan Orol Mirzo shu bog'imizni o'rtasida bir nimada so'rida oilasi bilan kelgan ekan.
ötüketiyatım diye karasam şu bir tonuma sonra adam oturuştu, içeri Aral Mirza'yım oturuptu. De bu arada neyse sohbetke elde kaldım. Selamun aleyküm ve aleyküm esselam. Aral Mirza, siz misiniz? Desem, ha ben İmiyem Neka dedi. Hayran kaldım. Kalpızda koreli mi? Ha, karayın. Bir çekiye çıktık, kemikede oturup çoğukun, hali dakika keçiriz, bana kattan tanıyorsunuz. Ben sizden yeni görüşüm. Mesela radyoda sizi Gülnara degen aşırlığınızı örgenip şuna et yürümem ben. O şey radyodaki avazdı, arkayı bana namımı et verdi. Bu aşına kanki körük tanılımlar, halkın içindeki şuna kanki istidat egelerini yüzeye çıkarış için Erman bölüp duruyor böyle bir deki uzun haliye demek demez yani uzun namayan kılıç bir hususiyetlerini yüzeye çıkarış ki kısmat kıldı başı demelerimiz. Bana ana şey körük tanılarda bir kança halkımızda içindeki şu Mamurcan Uzak demelerini koşullarını küyle yürüyen hafızlarını itiraf edildi. İl tanıdı. Ana şu nimalarımız, katnaşken katnaşçılarımız hazır gününde Mamurcan Uzakov'ni uşa hafızlık sanatını, reportajını halka namayış kılıp gel yaptı. Bu yende ana şu körük tanılımlar halkımızı ana şu istidat egeleri bulan icat yarayanıge altın köpürük böyle hizmet kıldı. Sek erziydi. Ana şuna kanki nimalarda bağda 60. yılları Üstad Mamurcan Uzakov o'sha O'zbekiston Estrada birlashmasi bilan konsertga kelishibdi. Kelishib, shu yerda konsert juda ko'nglidagi kutilgandek bir maromda tugab, do'stlari konsertdan keyin bir piyola choy bor. Bir choyxonaga olib borishib, o'tirishib, shu yerda u tong sahargacha suhbat, askiyabozlik, oxiri ichlarida bittasi aytibdiki Mamurcan aka, şu ben bir tane sana etmahçı manu hıcalet tartıyapın. Ha ettin ülke, bana 3 saatten artıra konsert buldu. Birinci bölümde çalgıçılar orkestri, kor cemaası, rakkasalar, bir kança koşukçılar, hemen böyle bir 40 minut vakti alıştı uzağa bile. Kalan konsertte vaktini siz ötküzdeyiz. Şimdi ayıpkıt bürmesizdü, bürmesizdü bana Muhammedcan Mirzayev, bana bu Abulkasım Töçiyev ve bir kişide şiddet Marğulanımızdaki sazendeler bilen şu konsertte ötküsü bulardı ki poiskara avarası, mehmahana avarası, barın ki bulardı yemek içmeyi diyen, ben size düşündüm ki Allah Teala benim avazımda o şeylerde rızkını koşup koyuyan buysa münge şükürana kumasından kayakka barama diyen ekeller. Yani Mamurcan ekeni o şey nümadaki hazır cevaplıgı hala olursa o şey sahavat peşeligiden bir hulasa bana şu görünüşler. Sar vihram onim gat yiglarim ni şiddeti kiyan ilba Yeğlerim nişidatik yan gül berkan.
Hasan Boy aka, ustozni mana shu umr boqiy qo'shiqlarini yaratilishida bu qo'shiqlar masalan xonadonda yoki bir ijod maskanidan qayerda yaratilishida shu haqida gapirib bersangiz. Biz Toshkentda turganimizda dadamlarning alohida bir katta xonalari bo'lardi. O'sha yerda dutorlari, tambalari bor. Ko'pincha dutorda o'zlari muqimiyin, Furqat, Navoiy, Fuzuli g'azallari bitilgan kitoblardan olib shu so'zlarga ko'proq aytib boradilar dedim Rahmani. Ayam, opam, katta opam ana shu kitobni o'qib berishardi g'azalni. Dadam Rahmanli bitta bir marta, ikki marta o'qib berishni ana shu g'azalni deb atlab olardilar. Va ana shu g'azalni to'lig'icha qo'shiq qilish imkoniyati bo'lmaydi, ularning g'azali ko'p bo'lgan. Avvalambor ana shu Alisher Navoiy, Muqimiy, Furqat bularda g'azallari o'zi umr boqiy bo'lganligi uchun, so'ziga alohida e'tibor berganligi uchun dadam ham mana shu ashula aytishdan oldin so'ziga e'tibor berardilar. Va o'zlari qo'lda ashu bo'g'im-bo'g'im qilib dadam ushu ashulani o'zlari kuyga solardilar. Dutorda biz kichkina bo'lamiz, dutorda chekkasini tishlab olib quloqimizni bekitib turar dedim, dutor chop berardilar. Ana shunda bitta ashulani 2 kun 3 kunda kuyga solib o'zlari uyda dudorda xirgoy qilib aytib, ertasiga Muhammad Jamirzayev bizning uyimizga kelardi. Muhammad Jamirzayevga dedim, "Ashu dudorda mana shu ashlarni yaratdim. Shuni endi siz kuyga solib, musiqachilarga moslab qo'yib ko'kta nima deydi? Ishlov berasiz." Deganda Muhammad Jamirzayev yaxshi bastakor bo'lganlar, o'sha ansamblga moslab kuy bastalar bu kishi moslab turib. Dadamni o'zi aytish ovoz qobiliyatlariga qarab avzari dadam avzsiz ashula aytishda suymasdilar. Chunki ashula aytgan degan ashula bor vujudi bilan aytish kerak. Shuning uchun ashullarni tashkil qilishda eng avvalo dadam rahmatli so'zni, g'azalni butunligiga e'tibor beradilar. Shuning uchun o'sha buyuk yozuvchi shoirlarimiz bitilgan g'azallarni ashula qilib aytganlari uchun ham odamlarda qalbidan o'rin olgan. Mana hozirgi dedim o'sha paytda ashirgan dedim o'tganlariga 57 yil bo'lgan bo'lsa 60-65 yil burun aytilgan ashlar. Xuddi 65 kun oldin aytilgan ommabop holatda eshitib tinglovchini xotirasida qolasiz. Dadam men tavallud topganlariga 110 yilligiga atab respublikamiz hukumat tomonidan topshirig'i bilan qo'shqa aylangan umr nomida nomlangan dadamlar ijodlari, hayotlari yo'q haqida hujjatli film yaratilgan. Ana shu hujjatli filmda dadam bilan birgalikda ijod qilgan buyuk bastakor O'zbekiston xalq artisti Muhammad Jamirzayev va farzandlari, O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Shavkat Mirzayevni bir bergan intervyusi bor. Ana shu intervyuda as san'atkor Shavkat Mirzayev aytadilarki, Ma'murjon akani yonlarida man bir necha yil yonlarida turib soz chalgan bo'lsam, Ma'murjon akani aytgan ashullariga man to'ymas edim. Ya'ni eshitgim kelardi. Chunki Ma'murjon aka har bitta aytgan ashullarini erkalab aytadilar. Deydida, shuning uchun men aytamanki, bu dadamlarda aytgan ashullarini xuddi nimaga o'xshataman? Buyuk san'atkorlarni, buyuk rassomlarni rasmlarini ko'rik tanlovida ko'rgazmalaridagi rassomlar rasmga tikilib o'tirganda har bitta tomoshabin bir soat, yarim soatlab tikilib turadi, har bitta holatini xalq ko'rmagan, rassom nimani chizmoqchi bo'lganini ko'radi. Lekin ana shuning uchun dadam aytgan ashullarni har bir marta eshitganingizda bu insonni eshitmagan qirilasiz. Yana eshitgandek bo'lasiz. Shuning uchun har bir marta eshitganingizda yana eshitgingiz kelaveradi. Yangidan eshitgingiz keladi. Men hozirgi yoshlarga shuni aytib o'tamanki,
bir qo'shiq aytadimi, ashula aytadimi, shuning uchun bir e'tibor berib aytish kerak bo'ladi. Ba'zan odamning g'ashiga ham keladi, san'atkor ashulachilar, qo'shiqchilar yosh ko'paysin mayli, lekin mumtoz ashularga ham alohida e'tibor berishlar kerak. Shunaqangi ashula aytishadiki, so'ziga e'tibor bermasdan dushanba kuni aytgan ashulasi qo'shig'i shanba kuni odamlar esidan chiqadi, yo me'dasiga tegadi. Lekin shu bilan birga prezidentimizni tashabbuslari bilan hozir maqomchilik yo'nalishida o'zbek mumtoz qo'shiqchiligiga juda katta e'tibor berishi munosabati bilan hozirgi viloyatlarda barcha viloyatlarda musiqa maktablari tashkil etilgan. Ana shu musiqa maktablarida hozir yosh 13, 14, 15 yoshlik san'atkorlarimiz shunaqangi bir chiroyli qo'shiqlar aytilyaptiki, demak bundan bilib o'tamizki, hali mana bu eshitishlaringiz yana ham ustoz aytmoqchi ko'prik vazifasini bajaradi. Yanada o'sib chiqayotgan yangi Ma'murjon Uzoqovlar, Jo'raxon Sultonovlar, Saodat Qobulovalar, boshqa buyuk san'atkorlarimiz yetishib chiqadi. Yuqorida ta'kidlab o'tganimizdek, hozirgi davrda juda ham yosh ijodkorlarga juda ham katta yo'llar ochilgan, katta imkoniyatlar berilgan. Muhtaram prezidentimiz 3 avgustdagi ijodkor yoshlar bilan uchrashuvlarida shu musiqa maktablariga el ardog'idagi san'atkorlar, xalq hofizlari, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artistlar rahbarlik qilsin degan g'oya ilgari surildi. Albatta, bizning viloyatimizda ham mana shu musiqa va san'at maktablariga O'zbekiston xalq hofizlari, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artistlar rahbarlik lavozimiga tayinlangan. Biz mana hozir Marg'ilon shahridagi 8-chi musiqa va san'at maktabini ibrat qilib oladigan bo'lsak, bu yerda rahbarlik qilayotgan bizni madaniyat xodimimiz Murodjon aka Mirzayev o'zlarining musiqa maktabida juda ham bir chiroyli ijodkor qizimiz Roziyaxon Komiljonovani yetishtirib chiqarganlar. Mana shu maktabdan yetishib chiqqan qizimiz Rossiya davlatlarida, Azerbaycan davlatlarida va boshqa ko'p ko'rik tanlovlarda juda ham yuqori o'rinlarni olib, mana shu musiqa maktabini va bizning mana shu Marg'ilon yosh ijodkorlar san'atini ko'p davlatlarga olib borib, namoyon qilib, ko'rsatib, yaxshi o'rinlarga sazovor bo'lib keldi. Mana Roziyaxon qizimiz mana biz bilan birga hozir o'tiribdilar. Roziyaxon, mana shu ko'rik tanlovlarida mana Moskvada, Bakuda va boshqa ko'rik tanlovlarda siz ustoz qo'shiqlarini aytayotganingizda siz o'zingizda nimani his etgansiz? Avvalambor assalomu alaykum. Rahmat bu ko'rsatuvga taklif qilganlaringiz uchun. Endi o'sha Ozarbayjonda va Rossiya davlatlarida ustoz san'atkorlar ijro etishgan Yoristan Mustag'zotni aytganman. Endi o'sha sahnaga chiqqanimda hakam hay'ati a'zolari, muxlislar yaxshi qarshilab olishgan, qarsaklar bilan bir qandaydir tajribona ko'tarinki ruhda qarshi olishgan. Men bundan juda ham xursand bo'lganman. To'g'risi, biz o'sha ustozlarni, milliy ularni, analarini davom ettirgan holda ularni meroslarini, qolgan meroslarini aytib, biz to'g'risi faxrlanamiz bu bilan. Va o'sha yerda bu yaxshi natija ko'rsatdi. Ma'murjon Uzoqov aytgan o'sha Yoristan Mustag'zotni ijro etib, men birinchi o'rin sohibasi bo'ldim. Mana Roziyaxon, hozir mana teletomoshabinlarga juda ham qiziqdi. Mana shu Moskva shahrida, mana Ozarbayjon davlati Bakuda shu yor istab qo'shig'ini aytganman. Muxlislar mani juda ham yaxshi qabul qilishdi deb aytyapsiz. Shu qo'shiqdan bir misra aytib bersangiz. Albatta. Ko'ngil dardig'ay boraman topmadim hargiz davo istab ani umri qiromi Hasrat bulg'ay ado istab necha yurtimada Kim ne?
solsa de bırakma istem, yar istem. Hüsnün gülü tabuldu cehan mülkü de payda yeşruhu perizat. Saldı yani işkin başına külfet sevda kıldın ana feryat. Bilmem nasip etme yıldın nazı feride yıkılır şella. Kıldın min bir bakış da hüsnün yaşaydı acil ve kılmayacak. Kıldın min bir bakış da hüsnün yaşaydı acil ve kılmayacak. Leyli bileşirin çinmez yavrum emavne bir derre emebat. Min bille kaçan tin bulur iş geçirece kanda mecnuna parka. Min bille kaçan tin bulur iş geçirece kanda mecnuna parka. Bayla bana dil ver bana kulgun ana abat. Çakar gamı hacrinde kaçam bulsa girip darış kıçra bulaşak. Derdige anişa dille bildim devla ikamet şamşak. Derdige anişa dille bildim devla Bugün ko'rsatuvimizga yana bir yosh iste'dod sohibini taklif etganmiz, Oyatulloh Bobarahimov. Oyatulloh Bobarahimov O'zbekiston davlat konservatoriyasi qoshidagi akademik litseyni tamomlab, mana bizning Marg'ilon shahriga kelib davom ettiryaptilar. Oyatulloh, mana siz ham ustoz san'atkor Ma'murjon Uzoqovni ijodiga shu yuzlangan ekansiz. Shu to'g'risida o'zingizni ijodingiz haqida siz ham gapirib bersangiz. Avvalambor assalomu alaykum barchalaringga. Shu ko'rsatuvga o'zi tayyorlaganlaring uchun ham sizlarga kattakon minnatdorchiligimizni bildiramiz. Ben şu Marg'ilonda 8. Bolalar musiqa va san'at maktabini tamamlab, O'zbekiston davlat konservatoriyasi huzurida iqtidorli bolalar akademik litseyiga qabul qilingan 2016-yilda. Va ustoz Ma'murjon Uzoqovda farzandlari bo'lgan Zuhroxon Uzoqova shu meni Toshkentga olib borib, shu o'qishga olib kirib, meni eshitib ko'ringlar shu bolani. Yoqsa nima qilasizlar, o'zlaring mos bo'lsa deb aytganlarida o'sha ustozni qo'shiqlarini ijro qilganman. Ustoz Ma'murjon Uzoqovda yakka bu Farg'onada ashulalarni ijro qilganman. Va o'qishga qabul qilinganman. Va o'qishda mobaynida konkurslar bo'lgan. Bizda shu men yulduzman ko'rik-tanlov bo'lgan. Shu konkursda ishtirok etganman. O'zim aytganman, ustoz bizga men ustozning xonadonlarida yashaganman o'zim. Chunki men Marg'ilonni olib ketib, o'zlarining xonadonlariga olib borib, sen bo'l, meni farzandim bo'lding sen endi deb, o'sha yerda olib borib, meni tahsillagan o'zlarini har kuni aytardilar, mana shu insonni kamtarliklarini, Ma'murjon Uzoqovni, qanaqa odamlar bilan muloqot qilganlarini, xalq bilan qanaqa muloqotda bo'lganlar, hammasini menga dars deydimi, shunaqa o'tganmiz biz. O'shanda o'tganimizdan keyin ustoz Meyulzmanda Ey Dilbar jonon ashulasini
üçüncü turda aytganmiz. Boshida ham aytganman, birinchi tur, ikkinchi tur, uchinchi turlarda aytganmiz. Oxirida shu Edil Barjonovni ijro qilinadi deganda aytganmiz. O'zimda qandaydir boshqacha his tuyg'u bo'lgan, to'g'risini aytaman. O'zimda boshqacha his tuyg'u bo'lgan, nima deydi? Baribir ustozni qo'shiqlari bizga yuk bosgan, qandaydir sir bosgan bizni. Shunday ustozni qo'shig'ini aytyapmiz, hayajon bilan. Hatto juri a'zolari Zamira Suyunova katta-katta san'atkorlar o'tirib, munosib o'rin berishgan va g'olib bo'lganmiz. Men bu borada aytmoqchimanki, ustozda men g'olib emasman. Ustoz g'olib deb o'ylayman. Chunki menga shu qo'shiqni ijro qilishda o'rgatib, menga jon kuydirib, Zuhraxon Uzoqovani va qilganlari uchun ham o'z minnatdorchiligimni bildirmoqchiman shu insonga, shu ko'rsatuvdan foydalanib. Chunki shu qo'shiqni menga ijro qilganimda ham nima deydi, marg'ilonligimdan faxrlanib ketaman. Chunki ada bizda viloyatliklar har xil nimalar bo'ladi. O'shanda ijro qilib yutganman. Men bundan baxtliman. Qatga borsam shu ustozni qo'shiqlarini esam fayz olib ketamiz. To'g'risini aytamanda, fayz olamiz. Oshiq ermasman yuzingga. Yakka bu Farg'onada oshiq ermasman yuzingga. Yakka bu Farg'onada zohid istar kabbalardan bahraman butxonada kimga dod aylay bu bedov ding nima neysan gidil oshno buldum desam ko'y lunsani begonada oshno buldum desam ko'y lunsani begonada Naday. Aşık ermez mi yüzünde yekke bir perde anladı aşık ermez mi Thank you.
Şu 60-cı illəri ötkən əsrdi. 60-cı illəri bizi Taşlaq tumanı Sökçilik mahallesində Cerabay Aksakal bir büyük zatının hanedanları da bir töhəşən qoyan. Əşində şu 14-15 yaşlık öspürünlük çağımızda Məmrican Uzaqov kelədi deyən avazanı bir hafta ileri eşitib şöyle kulağımız o şahanadan da bölgen. İtfaka töy başlandı. Büyük sənətkarlar, Özbekistan halk hafızı Malvatova Səttarov, bu bizim mahallemizden. Yusufcan kızı Şəkər Canıb, Özbekistan halk artisti, mihnet kahramanı. Ve bir kança sazendeler şu devrede oturuşdu. Bəzmi Cəmşid başlandı. Məmircan əkə əşülənin başladılar. Bırak suratin deyən əşülə başlangəndə şu balalarının içi də yanımızdan töybaşı görəbə aqsaqal şu cəzəbəgə çüşüb yığləgəndə bölüm ötdülər. Nə oldu ki görəbə aqsaqal ya? Yəni görəbə aqsaqal uşə payıddə həqiqi uşə mahallanı atası sifətədə bir gövdələngən insanıdır. Şu uluq vatan uruşu cəbir dizələrə mihribanlıqlardı. Üyü rozvar büzülüb yiyən anadanları ortaya çüşüb vasitəçiliklardı rozvarların bütüləb keçidə. Şey, ictimai himayəyə muhtaç ailələrə kömək verərdilər. Şuna qan bir uluq nəmədə mərtəbədə şu adam yevrəqindəyib olub dərədən çıxıb getkəndə arkasından qarayıb ergəşkən mən. Barıb Nurhan ene ayarlara gə, Nurhan kelin indi sandıqızı açın, mənə oğluyuz əşülləyti yaptılar. Yani Cərabi Aqsaqallı Salican isimli oğlu ikinci cahan uruşu da kesib qaytib kemə gəllər. Bitti oğul indi Nurhan ene şu oğlumu onluğa Məmircan mənim oğlum indi. Bu qaybana oğlu ki kabul ki yenə kəllər. Ve atağa daim etərkərlər ki, şu nevərə görsək Xuda xalasa mənim bakıcandı oğlunu töyüye Məmircanda apkeləsiz. Deyib, əlahiyyədə şöyle kim keçəklər, baronas tonlar, dopular, şu sahləb dururlarken, sandığını açın digərlər də oşa nəzərdə tutulub, ya da ne balalı erdi, deyib suratinin başlangənlərdə kirib kegən bu sələr, avcıya kegəndə paypaslab şu soğuğa salamları təyidə qopib getgan suratdə alıb oşa Salican aka oğullarına 30-cı illərdə düşgən suratı görüb vay canım balam mənə özün yoxsan mənə oğlin fərzən gördü səni nevərəyini töy bulayıbdı İsmail çevərəmizə töy bulayıbdı mənə anayın haləgən hafız Məmircan gelib el halka xizmət qılayıbdı eneyini deməsi anayını deməsi kalbi təskin topu yaptı. Valla, hani idi sən bu gənində? Suratçə qarab, o şey ötmüşdü isləgərlərini yuvahı bu gənmən. Yəndi ekələsi bir-birləri başlarını koyub, şündəki bir hali yığılaşkən ki, bu yığı birincisi sağınçı yığısı oğlunu, ikincisi Murad Baxşikün yetkərliyə. Ana Məmircan Uzaqovnin nəməsi qadamları yetkən xanadan qanakangi bir hali ziyarət yaxıya. Uluq qadamcağa əylənişini şu mürğək sürülük pəyitimdə mən uzun qulaqı buyurum. Rəhmət ustaz. Kelin ustaz, qana şu suhbətizgə hazır ustaz ətib ötkən suratın qoşağını teletomaşaylarla birgə eşitsək. Əlbəttə, əlbəttə, rəhmət. Oh,
Ko'rsatuvni nomlanishini o'zi bir haqiqatda bir büyük taqdirlar. Mana shu ulug' hozir eslab o'tgan ustozlarimizning taqdiri, büyük taqdirlari haqiqatda o'sha 1904-yillik urush paytida, urushdan keyingi davrlarda bo'lgan qiyinchilik davrida mana shu o'zbek san'atini rivojlanishida o'zini sidqidildan qo'shgan mehnatlari bugungi kunga kelib mustaqil O'zbekistonni de yaratılgan şaraitlerine asoslanıp taqdirlarını büyüklük derecesi getirilişi bu kuvançlık derecede. Bana hazır sohbet devamında ustazlar de hatırlarını esledik. Ben bilgen bilmegen kırılarını eşittim. Hakikatte haliki geplerden insanı kalbi tolkalanıp gözümüzde yaş geldi. Şu 60. yıllardaki bugün geplerde esledim. Yaşlı sanatkarlarımız, halaydı bütkanımızdaki usup geliyetken nikallarımız qo'shiqlarni eshitdik. Bularni eshitib turib juda ham quvondim. Bularni ovoziga Alloh baraka bersin. Bularni ijodiy yo'llariga ustozlarni yo'lini bersin. Baxtli, omadli bo'lsin. Ishlariga muvaffaqiyat tilaymiz.
Bundan keyin bu eshitishlar davom etsin. Bu albatta bunday ustozlarni xotirlash va viloyatimizda, respublikamizda yetishib chiqqan san'at darg'alarining ijodi haqidagi eshitishlaringizga muvaffaqiyat tilaymiz. Sizga ham Ruxsat televideniyasiga ham Farg'ona viloyat madaniyat boshqarmasiga, viloyat hokimining tashabbuslari bilan tashkil etilayotgan mana bunday tadbirlarga o'z minnatdorchiligimizni bildirish bilan bir qatorda ishlariga muvaffaqiyat tilaymiz. Hamisha sizlarda Alloh azizim ikram qilsin. Biz hamisha sizlarning yonlaringizdamiz. Mana shaqangi ijod yo'llaringizga omad muvaffaqiyatlar tilaymiz. Yodimizda bor muhtaram prezidentimiz Toshkent shahridagi umumta'lim maktablarida va Namangandagi shu tarbiyaviy jarayonlarda yosh murg'at qalb egalarini cholg'u cholayotganlarini ko'rib bir ajoyib g'oyani ilgari surdilar. Ya'ni 11-sinfni maktabni bitirayotgan har bir o'quvchi biron bir cholg'uni cholib shu uddasidan chiqib bitirsa deydigan bir g'oyani o'rtaga tashladilar. Buni zamirida shu mani tushunishimcha shu musiqa darslariga katta e'tibor berilsa, musiqa madaniyati darsi deyiladi. Sinfdan tashqari shu tarbiyaviy jarayonlarga, to'garaklarga, ommaviy ish shakllariga shunday e'tibor beriladi bundan buyon. Menimcha ana shu g'oyani demasiz zamirida shunaqangi xalqimizni e'tirofiga, hurmatiga, ehtiyojiga shu labbay deb javob beradigan san'atkorlarni san'at yo'llarini ham o'rganishlari turadi. Jumladan shu ustozimiz Mamurjon Uzoqovni, Jo'rahon Sultonovni, Boltaboy Rajabov, Mamatboy Sattorov, mana Marg'ulonimizdan chiqqan Berisov Davidova, Yulduz Usmonova, bir qanchani Abdulahad, Abdurashidov, Chang va qonun cholg'usi nimasi sohibi Abdurahmonjon Xoltojiyev, bir qancha Marg'ulondan uchirma bo'lgan o'zbek san'atida o'zini munosib o'rniga ega bo'lgan san'atkorlarimizning ijodiy yo'li, ijrochilik mahorati o'rganilishi nazarda tutilgan menimcha. Ana shu yo'lda bugungi boshlangan mana bu ishlar avvalo viloyatimiz rahbarligi rahnamoligida, viloyatimiz madaniyat boshqarmasini o'sha sayi harakatlarida, Ruxsor televideniyasining shu nimalarda xizmatlarida o'z ifodasini topyapti. Xalqimiz bundan juda minnatdor bo'lishi kerak albatta. Xudo xolasa shunaqangi bir yaxshi kunlarda doim yonlaringizda turib biz labbayga tayyormiz. Hurmatli teletomoshabinlar, biz sizlarga ozmi ko'pmi O'zbekiston xalq hofizi buyuk xizmatlari uchun ordeni sohibi Mamurjon Uzoqovning ozmi ko'pmi hayoti va ijodi haqida sizlarga gapirib berdik. Keyingi sonlarda ham biz albatta o'zbek milliy san'atida o'zini katta o'rnini qoldirib ketgan ustoz san'atkorlarga murojaat qilamiz. Kelgusi ko'rsatuvda ko'rishguncha xayr, sog' bo'linglar.